ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan videorolik turli muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Ushbu videolavhada Samarqand shahridagi 13-chi umumta'lim maktabining 11-chi sinf o'quvchilari tomonidan mayda bezorilik harakatlari aks etgan. Ushbu holat yuzasidan 13-chi umumta'lim maktabida sayyor sud majlisi o'tkazildi. Dastlab jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand shahar sudi hamda Samarqand shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlari tomonidan mazkur bezorilik harakati muhokama etildi. Holat 2022 yil 17 may kuni dars mashg'ulotlari tugagandan so'ng, so'nggi qo'ng'iroq tadbirga tayyorgarlik ko'rish maqsadida yig'ilgan 11 sinf o'quvchilari tomonidan sodir etilgan va ijtimoiy tarmoqlarga tarqatib yuborilgan. Maktab ma'muriyati hamda huquqbuzarlik sodir etgan o'quvchilarning ota-onalari bu beshovlonning qilgan xatti-harakatlarini qoraladi. Huquqbuzarlar maktab jamoasi va tengdoshlari orasida izza bo'lib, bu kabi holat boshqa takrorlanmasligi yuzasidan so'z berishdi. Bizga qo'llanilgan jazolar, ko'rilgan ishlar hozirgi kunda o'sib kelayotgan yoshlar uchun, bizdan kichiklar uchun juda katta ibrat bo'ldi deb hisoblaymiz. Juda afsusdamiz va bu holat boshqa qaytarilmaydi. Uzr so'rab nima qilamiz? Endi hech kimni bolasi bunday nimaga tushmasin, hamma nazoratni qo'ldan chiqarmasin. Doimo bolani telefonni kuzatib, nazorat qilib turishni hammaga tavsiya qilaman. Boshqa takrorlanmaydi. Endi buni telefon ishlatishini ham doimo uch tomonlama nazoratga olishdi. Ko'rib boramiz doimo, hamisha. Sayyor sud majlisida huquqbuzarlar va ularning ota-onalari qonunlarda belgilangan tartibda jazoga tortildi. Sudya hamda maktab rahbari bugun yurtimizdagi barcha bitiruvchilarda bayram kayfiyati bo'lib turgan bir paytda bu kabi holatning muhokamasi bo'lib o'tayotgani ham maktab sha'ni uchun yaxshi emasligini ta'kidlab o'tdi. Bu kabi salbiy holatlar boshqa takrorlanmasligi yuzasidan maslahat va tavsiyalar berildi.